Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz. Agar kanalimda birinchi marta bo'lsangiz, foydali videolarimni ko'rib borish uchun obuna bo'ling. Qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'ying. Sizga ham hamisha foydali videolarim kelib turadi, azizlar. Bugun sizga uy sharoitida tirnoqlarimizni mustahkam qilish yo'lini ko'rsatib bermoqchiman. Videoni diqqat bilan oxirigacha kuzatib boring. Boshlaymiz. Uchun bizga bironta tog'ora kerak. Tog'oraga iliq suv soldim, 1 litrday iliq suv solasiz. Teri kuymaydigan holda. Keyin bizga nima kerak bo'ladi? Oddiy yod kerak bo'ladi. O'zimiz uyda ishlatadigan yod ishlatamiz. Yoddan mana ko'rganingizdek 10 tomchi solamiz. 10 tomchi yod soldim. 1 osh qoshiq iste'mol tuzi solamiz. 2 masalliqni aralashtiramiz yaxshi. Endi bu suvga mana shunday qo'llarimizni solib, mana shunday 10-15 minut vanna qilib o'tiramiz. Ko'rayotganingizdek, tirnoqlarni mustahkamlaydi. Ko'pchilik ayollarimiz faqat ishlaydi, tirnoqlarini manikyur, pedikyur qilib yuradi. Tirnoqlaringiz agar tez sinadigan bo'lsa, mana shu yo'l bilan tirnoq kasalliklarini davolash mumkin. Ko'pchilikda tirnoqlar sinadi, ko'pchilikda tirnoqlar sarg'ayib qoladi. Ko'pchilikda hattoki chekalari, terlari ko'tarilib qoladi vitamin yetishmasligidan. O'sha vaqtlari mana shu aralashmaga qo'lingizni vanna qilishingiz mumkin. Oyoqni tirnoqlarini vanna qilsa ham bo'ladi azizlar. Tirnoq kasalliklarini davolashga juda ham yaxshi yordam beradi bu. Hattoki tirnoq oralari grybok bo'lganda ham bu aralashma juda yaxshi yordam beradi azizlar. Ko'pchilik tirnoqlarini o'stirib, manikyur qilib yuradi. Tirnoqlaringiz agar mustahkam bo'lib sinmasligini xohlasangiz, mana shu usuldan foydalanishingiz mumkin. Ko'pchilik tirnoq o'stirish harom, lak qo'yish harom deb yozuvchilar ham bor. Masalan, men o'zim tirnog'imni o'stirib, lak qo'yib, manikyur qilib yuraman o'zim uyda. Men uchun bu normal, hech qanaqa harom deb hisoblamayman. Halol laklar ham bor. Halol laklardan ham olib qo'yib yurishingiz mumkin. Tirnoqni kasal tirnoqda yurguncha, sog'lom tirnoqda yurgan yaxshi. O'zimizga qarab, ayol kishi tashqi ko'rinishini ham go'zal qilib yurish kerak hamisha. Harom deb tashqi ko'rinishimizga e'tibor bermay qo'yishimiz ham bu noto'g'ri. Hamisha ayol kishi tashqi ko'rinishiga e'tibor berib yurish kerak. Biz ishlaymiz. Ish joyimizda har xil insonlar bor. Hamma o'ziga qarab yuradi. Shuning uchun biz ham o'zimiz uchun hamisha o'zimizga qarab yurishimiz kerak. Ko'pchilik o'zimizga qarab yurishimiz kerak deganda faqat erkaklarga yoqish uchun deb tushunadi. Faqat erkaklarga yoqish uchun emas. Masalan, biz ishlaymiz. Ishxonadagilarimiz hammasi o'ziga qarab yuradi. Masalan, shuning uchun o'zimiz uchun ham, erimiz uchun ham o'zimizga qarashimiz kerak. Turmush o'rtog'imiz biz bilan yurishga hamisha g'ururlansin, bizdan uyalmasin. Shuning uchun hamisha tashqi ko'rinishimizni go'zal qilib yurishimiz kerak azizlar. Biz ayollar faqat 2-3 ta tug'gandan keyin bo'ldi. Faqat oila bilan shug'ullanib ketadi. Oshxonaga sho'ng'ib ketadi ko'pincha kun davomida ovqat pishirish bilan. Vaqtini o'tkazadi uy tozalash, mana shunaqa narsalar bilan. O'zimizga 20 minut, yarim soat vaqt ajratib o'zimizga qarasak ham, bu o'zimiz uchun ham yaxshi. Mana shu uy sharoitida teri parvarishlash uchun, masalan, niqob bo'ladimi yoki ko'pchiliklar ortiqcha vazn olgan bo'lsa, ortiqcha vaznni yo'q qotish uchun, uy sharoitida terini parvarishlash, mana shu uchun ozgina o'zimiz uchun ham vaqt ajratsak juda ham yaxshi bo'ladi azizlar. Biz o'zimizga qarasak, o'zimizni foydamizga bo'ladi azizlar. Go'zallik ayollar quroli. Bu so'zimni hech qachon unutmang, chunki erkak kishi nima uchun boshqalarga ketadi? Xotinidan bora-bora ko'ngli soviydi. Nima uchun ko'ngli soviydi? Ayollar ko'pi 30 yoshdan keyin juda ham semirib, o'ziga qaramay qo'yadi. Ko'chaga chiqadi, chiroyli ayollar ko'p. Mana shularni ko'rib, erkak kishilar hammasi emas, ba'zilar xiyonat qiladi. Shuning uchun hamisha o'zimizga qarab yurishimiz kerak. Bu o'zimiz uchun foydali, azizlar. Shuni ham aytib o'tib ketay. Ko'pchilik Instagramdan, ko'pchilik kommentariyaga yozadi. Erim boshqasiga ketdi. Erim men bilan yurishga
бар екен, ерім семізлігімді қоқламас екен, екі мана шынаққа темада жүді қам көп комментарийге осып қолдырышады, шу үшін бұл мәслахатларымы айтып өтіп кете апман, азизлар. Хамеш айтып кет аман видеоларымда өзімізге 20 минут, 30 минутыны ажыратсак, өзіміз үшін файдалік болады, азизлар. Агер видео ехкен болса, лайк түкмачасын босып қойын, лайк мені каналым рыбожыланышқа ердам берады, азизлар. Сізден келген изоқларге қарап, хамеша видео қылып бөреапман, сіз қам бітті лайк босып қойсаңгіз, жыда қам құрсан боламан. Агер каналда бірінші марта болсаңгіз, албатта обына болин, файдалі видеоларыны көріп борасыз. Негатив комментария езучыларды қам айтып өтіп кетай. Комментариясыны оқымейман қам, азизлар, видеоны шерді түгет аман, бүгінге манышылар кенгі видеоларда көрішкінші сау, саламат болин. Хайр!